Amurjon Mirzayev. Noshukurchilik qilmaslik. Nimadan qo'rqasiz? Men kutmagan yondan esari. Marhamat, ko'rsatuvimiz boshlandi. Baxt nimadir? Ko'rsatuvimizning navbatdagi ishtirokchisi istidodli xonanda Amurjon Mirzayev. Kelisim Amurjon, siz ko'rsatuvimizga ko'rib turganimizdan bag'oyat shodmiz. Bemalol joyingizni o'tib egallashingiz mumkin. Amurjon Mirzayev. Mikrofon yoningizda. Avvalo bizni ko'rsatuvimizga xush kelibsiz. Amurjon, sizni ko'rib turganimizdan bag'oyat shodmiz. Efirlarimiz orqali boshqa markaziy kanallar orqali qo'shiqlaringizni xalqqa ijro etib berasiz, chiroyli qo'shiqlar taqdim etasiz. Siz uchun biz ko'rsatuvimiz nomidan kelib chiqib ilk beradigan savolimiz: baxt nima? Avvalambor assalomu alaykum. Bag'oyat xursandmiz mana shunday yangi loyihalarda, yangi ko'rsatuvlarga taklif qilganingizdan. Tashakkur. O'zbekistonda jannat makon, yurtda tug'ilish o'zi baxt. Va musulmon bandalaridan qilib yaratgani o'zi bir baxt. Yashang, yashang. Va men shaxsan o'zimga oladigan bo'lsak, shaxsan o'zimdan ko'p farzandli avlodning orasida, ko'p farzandli oilada tug'ilganim bu mening baxtim. Qanchalik o'zi baxtini ko'ra olsa, bu baxt. Noshukurchilik qilmaslik, boriga shukr qilish bu baxt bo'lsa kerak deb o'ylayman. Mamurjon, siz bilan suhbatlashganimizga ham ancha yillar bo'ldi. Mana shu yillar davrida qanday yangiliklar bo'lib o'tdi san'atda? Albatta, juda ham tez rivojlangan, haligi tezlashib ketayotgan hayotda yashayotganga o'xshayamiz, lekin o'zim mana shu narsani o'zimda ko'rmayapman. Oxirgi paytlar sal tortilib qolganimda, ijoddan tortilganimni ko'pchilik muxlislarimiz ham, xalqimiz ham ko'p bora ta'kidlashadi, lekin shunga qaramasdan ijod qilyapmiz. Yangi-yangi qo'shiqlar yaratyapmiz, lekin Oynay Jahonga hali klip olishga, chiqarishga hali sal ozgina fursati bor shekilli deb o'ylaymiz. Xudo xolasa tez orada yangi narsalar ham bo'lsa kerak. Endi qanaqadir o'zi orada davr bo'ladi shekilli, moddiyat tarafdanmi yoki bo'lmasam ma'naviy tarafdanmi, ha, o'sha sabr qilib turibmizki, o'sha narsa, hamma narsasi birikib, ham ma'naviy ham moddiy tarafdan mujassam bo'lgan, o'sha aqlimiz yetadigan darajaga kelganda katta quvvat bilan ishga tushish, katta quvvat bilan yugurishga, xudo xolisa mana shu narsani reja qilib turibman o'zimcha. Sababiki ozgina quvvat bilan yuguradigan bo'lsa, ozgina quvvat bilan yo'lga chiqadigan bo'lsa, yo'lda hattoki yarim yo'liga bormasdan ham to'xtab qolish bu juda ham bir noto'g'ri holat bo'lsa kerak deb o'ylayman. Va keyingi qilgan shuncha mehnatingiz hech gap emas. Bir yil mobaynida agar to'xtatib qo'yadigan bo'lsangiz, kuyib qolish va yana noldan boshlash bu odamga sal og'irnarli holat bo'ladi. Mushkulotli tug'diradi, to'g'ri. Siz bilan suhbatlashganimizda hali uylanmagan yigit edingiz. Hayotingizda qanday yangiliklar bo'ldi? Bu albatta muxlislarimiz uchun juda ham qiziq. Albatta, albatta. Baxt haqida ko'rsatuv bo'lganda, birinchi o'rinda baxt degandayoq shu narsani aytsam kerak nazarimda deb o'yladim. Oila haqiqatda baxt ekan. Shaxsiy o'zingni oilang yana ham baxt. Farzandlaringda samimiy kulgisi sen uchun baxt. Bir o'g'il, bir qizli bo'ldim, Xudoga shukr, behisob shukr. Haligi qizim hali endi 4 oylik. O'shani oddiygina kulgisi hamma baxtni mujassam qila oladi va ota-onangda, yaqinlaringda xursandchilik ko'z yoshlari bu baxt nazarda. Har bir kasb egasi yurt rivoji uchun mukammal mehnat qilib, o'sha kasbga mehr qo'ysa, avvalo mana shu xalqiga, atrofdagi insonlarga, yaqin do'st birodarlarga foydasi tegadi. Umuman olganda bir yutuqlarga erishadi, ta'rifga, e'tirofga sazovor bo'ladi. Ustozlar ishonchi oqlanadi eng avvalo. Ustozingiz bilamiz, O'zbekiston xalq artisti Ozodbek Nazarbekov.
Umuman olib qaraganda bizni sizga beradigan bir savolim shundan iboratki, mana shu yutuqlarni mahkam ushlash, shu erishgan yutuqlarni yana ham rivojlantirish borasida siz qanday o'y-xayollarga egasiz va nimadan qo'rqasiz? Men bugungi kunda to'g'risi bir narsani qoyil qilib qo'ygan san'atkor deb o'ylamayman, sababi bizdan ko'ra ijodi ham, san'ati ham mükemmel, juda ham yuqori darajadagi insonlar, do'stlarimiz hatto. Hattoki bizdan kichkina yigitlar ham, san'atkorlar ham bizdan ko'ra yuqori, mendan ko'ra yuqori deb o'ylayman. Ularga ko'p narsani qoyil qilib qo'yganimiz yo'q. Faqatgina xalqimizga yoqqanimni his qilaman. Bu narsa xalqimiz mehri daryoligidan. Ota-onamizni duosi bilan bo'layotgan ishlar deb o'ylayman. Xudo xolasa, endi kelajakda o'sha duolarni, xalqimiz mehri daryoligini oqlash maqsadida endi bundan buyog'iga kurashamiz haqiqiy ijod davrasida. Keyin aqlsiz bo'lib qolishdan qo'rqaman. Aqlsiz fikr yuritishdan ko'p xalqimizning orasiga juda ham ko'p tashrif buyuruvchi shaxsmiz. Shunaqa kasbimiz shu narsani taqozo qiladi. Biz xalqimizning orasiga kirib noo'rin aqlsiz fikrlarni xalqimizning miyasiga singdirib qo'yishdan qo'rqaman, to'g'risi. Hattoki qo'rqish haqida qo'shiqlar ham bor, ustozimizning qo'shiqlari. Hadislar bor. Ulkan daryo emas chashmi zilonlardan qo'rqaman. Meni jarga eltar shirin hayollardan qo'rqaman. Ulkan daryo emas chashmi zilonlardan qo'rqaman. Meni jarga eltar shirin hayollardan qo'rqaman. Kuydim yetar ikki qoshi hilollardan qo'rqaman. Men kutmagan yondan esar shamollardan qo'rqaman. Men kutmagan yondan esar shamollardan qo'rqaman. Qo'rqib yashash fidoi odam zotga dard ekan. Tor yo'llarda zirak yurmoq har kishiga shart ekan. Osiylikdan qo'rqqan kishi u albatta mard ekan. Kunlar kelib Tangrim berar savollardan qo'rqaman. Kunlar kelib Tangrim berar savollardan qo'rqaman. Hayollardan qo'rqaman. Amurjon Mirzayev chiroyli mana shunday dilbar taronalar javoblar tariqasida mana bizga yo'llandi. Aziz teletomoshabinlar, ko'rib turganingizdek, bugungi dilbar suhbatlar mana shunday ko'ngildan chiqayotgan eng ezgu so'zlar, chin ma'nodagi bir rost so'zlar aynan sizlarni mana shu ko'ngillaringizga xush yoqib, bugun oynai jahon orqali tomosha qilayotgan ko'rsatuvingizdan bir ozgina zavq, mazmun olayotgan bo'lsangiz, biz o'zimizni mamnun hisoblagan bo'lamiz. Amurjon Mirzayev bir so'z borki, dunyoda eng odil ulashilgan narsa bu aql. Hech kim meni aqlim kam deb nolimaydi degan ekan Suqrot. Shu o'rinda sizni aqlli fikrlaringiz uchun rahmat. Bizni ko'rsatuvimizga tashrif buyurganingiz uchun rahmat. Sizni musiqa sadolari ostida kuzatib qolamiz. Baxt ko'rsamman taklifingiz uchun. Kattakon rahmat. Minnatdormiz. Nimadir